Bugun 15-may, Xalqaro iqlim kuni. Bu kun ilk bor 1992-yil Rio de Janeyroda o'tkazilgan Yer sammitidan so'ng xalqaro miqyosda keng targ'ib qilina boshladi. Bugungi kunda iqlim o'zgarishi global ekologik muammoga aylangan. Xususan, Markaziy Osiyoda so'nggi 30 yilda global isish 1,5 darajaga ko'tarilgan. Muzliklar maydoni esa 30% ga qisqargan. Bu bo'lsa suv tanqisligi va tabiiy ofatlar ko'lamini yanada kengaytirmoqda. O'zbekiston ham iqlim o'zgarishining salbiy oqibatlarini kamaytirish borasida muhim tashabbuslarni ilgari surmoqda. Jumladan, 2030-yilgacha issiqxona gazlari chiqarilishini 35% ga kamaytirish, yashil energetika ulushini 40% ga yetkazish, shamol va quyosh energiyasidan samarali foydalanish va Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'kalamzor hududlarni kengaytirish rejalashtirilgan. Bugun katta-yu kichik birlashib, hamjihatlikda ushbu ekologik muammolarga qarshi kurashishi darkor. Go'zal tabiat, musaffo osmon va uning bebaho ne'matlarini kelajak avlodlarga bus butunligicha bekamu ko'st holda yetkazish barchamizning vazifamizdir.